Zo'r gap yo'q, baribir o'zimizning insonlarga yetmaydi. Sog' bo'ling. Bir she'r bo'lsin endi. Ana shoirligingizni va hammaga kim u desam shoir ukam deyman-da. Ustozimiz oldida she'r aytish. Ya, bemalol. Hop. Allohimga yolvordim, yigit boshim egmagin. Bu dunyoda davlatim otamga dard bermagin. Bu dunyoda jannatim onamga dard bermagin. Yoshim mingdan oshsa ham, soch soqoli o'ssa ham, mayli meni so'ksa ham otamga dard bermagan. Oq yuvib oq taragan, to'r farzandga qaragan, duolarga yaragan, onamga dard bermagan. Otalarning qiroli, uyimizning sardori, o'zgarmaydi qarori, otamga dard bermagan. Onam ko'zdan tomsa yosh, yurak bag'rim ezadi, ota-onam boshini bugun oqsoch bezadi. Otam boshini ekkandim, onam boshini ekkandim, bu dunyoda gunoh qilib, ota-onam yuziga ajinlarni sepgandim. Alloh menga imkon ber, duolarin olvolay, o'zim bir kun o'g'il bo'lib, endi hajga yuboray. Bu she'rimni eshitib, hech kim ko'z yosh to'kmasin, ota-onam mag'rur boshin, hech bir farzand egmasin. Sog' bo'ling. Bizni Buxoroda xudodor deydi, ya'ni xudo yuqtirgan deydi. Bu baxshi yigit ekan o'zi, hali quyilib kelar ekan. Hali qog'oz qalamni so'rasam, yo'q qo'g'ozni emas, ustoz bizniki shunaqa quyilib keladi dedi. Omadingizni bersin, doim sog' bo'ling. Bizni xalqqa yetadigani yo'q. Bir mayizli bo'lishgan el, oyday ozib to'lishgan el. Dunyo felin bilishgan el, bag'ri keng bu mardonamsan, bu olamda yagonamsan. Dunyoga tik boqib ketgan, olov bo'lib oqib ketgan, etagini qoqib ketgan shoh mashabi devonamsan, bu olamda yagonamsan. Ko'zga surtib tuprog'ingni, qo'lingdagi qadog'ingni, aylay deyman ardog'ingni, mushfiq otam ham onamsan, bu olamda yagonamsan. Yuragimni berib yotsam, dardlaringni terib yotsam, mehring bilan erib yotsam, boshim uzra parvonamsan, bu olamda yagonamsan. Shunaqa tengi yo'q. Yagona bir yurtning farzandlarimiz omadimiz bersin. Yoshimiz qaysi payt bo'lsa, qaysi holatda bo'lmasak, shu yurtga xizmatiga bel bog'laganmiz. O'raboydan omadini bersin, sog' bo'ling, omadingiz bersin.